Assalamu alaykum, hurmatli radio anglashchilar. Bugungi roman anglish saytimizda Tengil Janish xonim yozgan Ko'z yoshida namdalgan zamin nomli tarixiy aslining 12 dekabr nomli bobini ulab anglitamiz. Biz maktabga qaytsak, har birimizni har qaysi doktorxonalarga praktikaga bo'lib qo'ygan ekan. Ablis Setvaldi, Maryam va Mahmudlarni ikkinchi doktorxonaga, Ablikimni harbiy doktorxonaga, meni, G'ofurni, Turnisani va Ahmad akini maktab doktorxonasiga bo'libdi. Praktika boshlandi. Biz maktabga berilgan vazifalar bilan aldirash bo'lsak, jamoat xavfsizligi nazoratidan kelganlar o'zlarining tekshirish xizmati bilan bo'lib, o'quvchilarni tekshirish bilan bizningmi bakroq aldirash bo'lib ketdi. Aktiv o'quvchilar bo'lsa, maktabdagi jamoat xavfsizligi nazoratining ishxonasidan chiqmay, hammamizdan bakroq shular aldirash yugurib yurdi. Bir kuni Ablis meni izlab kelib, "Sengil, aramizdan ishpiyon xoin chiqqan o'xshaydi. Hamma narsaga diqqat qiling. O'z odamlarimizdimi diqqat qilmasak, kim ekanligini hozir taxi bilmaymiz. Hozirgi so'roq tekshirishlar biz bashimizning ustida bo'lyotdi. Hozircha tekshirib, ahvolni kuzatib boqaylik. Materiallar yaningizda bormi? Agar posh bo'lib qolsa ko'ydirib o'ting", dedi. "Ma'qul", dedim men. Ablisning so'ziga kallamda kim satqinlik qilgandi degan narsa bilan bir qarg'an yerimga qarab tikilib turib qoldim. Ablis ishimiz bir-birimizga diqqat qilishimiz kerakligini aytib, ko'rishgacha omon bo'lishimizni tilab, bir-birimizni Allohga topshirib qo'shlashdik. Ablis qaytgandan keyin o'ylanib qoldim. Materiallarni ko'ydirish tashkilotning yo'q bo'lganligi degan so'z. Shunga hozircha ko'ydirmay turay. Agar ahvol biz o'ylagandek bo'lmay qolsa, yana ishimizni davom qilamiz, deb o'ylab, materiallarni kishi ko'rmaydigan bir yaxshi o'ringa qo'yib qo'ydim. Bir kuni shundoq bir tush ko'rdim. Tushimda men qumliqqa qumush tikib o'stirmoqchi bo'lib, shundoq jiq qumishlarni bir chetdan sanjib chiqsam, jamoat xavfsizligi nazoratidan kelgan Heliqi Umarjon degan oltin tishli kishi men tikkan qumishning eng beshidagi qumishning ustiga kelib, qumishni og'ziga tiqib ko'ylgan edi. Men tikkan butun qumishqa yildizdan o't tushib ko'yib ketdi. Umarjon g'olib holda yejib turg'adek. Uning qo'llariga alam bilan qarab turib uyg'onib ketdim. Qarasam, tushim ekan. Shu tushdan keyin ko'nglim bir qismi bo'lib yurdim. Lekin yanala ishning yaxshi tarafini o'ylay deb, yo'q, ular bilmaydi. Aramizdan hech kim fosh qilmaydi, deb ko'nglimga tasalli berdim. Lekin yana bir tarafdan, to'xta, ishongan tog'da kiyik yotmabdi degan so'z bor. Yig'yandan bola kelsa qarindoshdan degandek tasodifiy birarsi fosh qilib qo'ysa qanday qog'liq. Ishning yomon tarafini o'ylamasam-mu bo'lmaydi degan narsalarni xayolimdan o'tkazdim-da, o'rnimdan turib, xatchak, qog'oz, jurnal, kitob qatorliq barliq materiallarni yig'ib chiqib ko'ydirib etdim. Bu materiallar ichida 3 viloyat inqilobiy mezgilda besib chiqarilgan jurnallar, sharq haqiqati, har turli materiallar va xatlar bor edi. Ahvol jiddiylashgan sari Ablikimmi jiddiy bo'lib ketdi. Kunda praktikaga mang'icha manga yo'lqib, "Xo'sh, ko'rishishga omon bo'ling", deb kelsa, praktikadan yerim kechida qaysimi yotog'iga bormasdan, udul mening yenimga kelib, ishni urib, "Bormisizlar? Sizlarni ko'rib ketay dedim", dedi. Hatto yetib qolgan bo'lsaqmi, ishga kelib, "Salomat bo'lsanglar bo'ldi", deb ketib qoladi. Men uning bu qiliqlaridan biroz hayron bo'ldim.
Hem uning mijozi yengil, aldirang'u bo'lganlikdan balki hozirgi vaziyatning bir oz jiddiyligidan qo'rqish kerak deb o'yladim. Ba'zi kunlari Ablekim meni korridorga chaqirib chiqib, "Sengil, bilamsiz, bu ahvollardan qaraganda bizni qo'lga olib ketish mumkin. Agar siz saqqasangiz, meni izlab boramsiz?" deb so'raydi. Ablekim, "Nima bunchalar ansiraysiz? Biror yomon so'z angladingizmi-ya?" deb so'rdim men. "Yo'q, aniq bir gap anglamadim, biroq vaziyatni qarmamsiz. Ular bütün diqqatini bizga og'dirib, barliq tekshirish bizning ustimizda bo'ladi. Bundaq ketaversa, ular oxiri bizni bir yerlardan tepib chiqadi. Ularning nazariga tushib qolmasak yaxshi bo'ladi. Hozir tekshirish obyekti biz bo'lib qoldik. Ular bizni hamini bir kun yo'qotdi. Har qancha o'ylasammi, bir yaxshi umid bor tarafini topolmadim", dedi. Uning so'zini anglab, mendimi ansirash paydo bo'ldi. Lekin yana uningga, "Ablekim, ishning oxirini ko'rayli. O'zimizga chin bo'layli. Agar birarsi bizni sotmag'ali bo'lsa, ularning biz to'g'riliq hech qanday pakiti yo'q. Hech narsaga iqror bo'lmasligimiz kerak. Masala o'zimizda. Biz chin bo'lsak, ular bir narsa undirolmaydi. Bizga tuhmat qismi pakiti bo'lmasa deka, siz ansirmang", deb uni tinchlantirdim. Ablekim jimjit turib mening so'zimni angladi. Men so'zimning oxiriga, "Dashimizning og'zi chin bo'lsa, ular bizdan sir ololmaydi. Men sizni ansirayman", deb qo'shib qo'ydim. Ablekim ba'zida Halima turmusalarni yig'ib olib, "Meni qo'lga olsa, men mushundoq menib chiqaman", deb xuddi qahramonlardek beshini tik ko'tarib, kinodagi personajlarni do'rab, uyda u yoqdan bu yoqqa menib chiqardi. "Agar meni qiynasa, qo'limga qo'y solib ursa", deb o'zini urgandek xuddi qattiq tayoqdan qiynalib ketyapsimi, bir eg'iz gap qilmagan qahramonlardek tik turib olib, artistlardek harakat qiladi. Qo'lida ko'yza, ishkal selingan holda qorong'u turma kechalarda osmondagi yulduzlarga qarab, internasional she'rni aytib turganligini so'zlab ko'rsatdi. U ikki qiz bo'lsa, Ablikimning so'z harakatlaridan ta'sirlanib, ko'zlariga yosh elib, ko'ngli yerim bo'ladi. U qizlardan, "Meni qo'lga olsa yo'qlamsizlar?" deb so'raydi. "Yo'qlamay, qanday qiyinchilik, eg'ir ahvol ostida bo'lsaqmi, biz sizni yo'qlaymiz", deyishadi. "Sarang bo'lmanglarchi", deb kulatdim men. Ablekim yana ularga, "Agar meni yo'qlab bo'lsanglar, menga faqat tamaka va supini elib bo'lsanglar bo'ldi", deydi. "Ablekim, siz nemishqa bundaq ansiraysiz? Hech ish bo'lmasa, sizni nima deb qo'lga oladi?" deb so'rdim men uning xuddi rostdak so'zlayotgan chiroyiga qarab. "O'qish tashlash harakatining boshlamchilari deb qo'lga olmamdi", deb javob berdi u. Ablekim mana shunga o'xshash so'z harakatlar bilan kuniga xilma-xil o'yin qo'yib yuradi. Ablikimning bu ansizligiga qarab ba'zida, "Bu mushundoq qilib yurib o'zini chandırib qo'ymag'aydi", deb ansiraydim. Malika ketib ko'p o'tmasdan sog'dishimiz Rizodan xat oldim. Rizo xatida: "Men sizlarning ahvolinglarni seg'ingan va hayajon ichida Malikadan angladim. Ham ko'nglimdagi cho'nqur hissdoshligim bilan sizlar bilan birga yashagandek bo'ldim. Bizmi bu yerdagi barliq do'stlar birlashib, sizlarga o'xshash go'zal bir hayotni boshlashni orzu qildik. Yiroqda bo'lsaqmi, sizlar bilan ko'nglimiz bir. Sizlar ichida biz teshida do'st bo'lib yashaylik" degan mazmunda, ya'ni bizmi sizlarga o'xshash tashkilot quramiz, sizlar mamlakat ichida, biz sirtida harakat qilamiz
degan ma'nida xat yozibdi. Men bizga bir cho'ng kuch kelib qo'shilgandek xushal bo'ldim. Bu xatni tashkilot yig'inida o'qib chiqdik. Ablekim, ablislar xushal bo'lib, ajab yaxshi bo'ldi. O'z vaqtida bizlarga cho'ng yordam bo'ldi, deyishdi. Ablis, Reza jigri bor yigit, o'z vaqtida ko'z qarashlarimiz bizniki o'xshash edi, dedi. Men, biz Sayapulda temir yo'lda ishlagan vaqtimizda Reza menga asta ishla, bilamsan, poyezd kelsa Shinjonga ofat keldi, degan edi. Ras, shundoq bo'ldi emasmi? dedim. Ahmad to'xti, hozir biz oldirab kelsak bo'lmaydi. Abdunum rayonluq jamoat xavfsizlik idorasining odamlari maktabga kelib, jiddiy tekshirish elib beryotdi. Bu paytda diqqat qilishimiz lozim. Siz Malika bilan Rizo xat yozmang. Mumkin bo'lsa, ularningmi xat yozmay turishini anglatish kerak edi. Pochtadan tekshirib qolsa, ahvol yaxshi bo'lmaydi, dedi. Ablekim, o'tganda maktabdan o'yishtirgan tangsiga bosh pochtaxona xatchak tekshirish bo'limining boshlig'i kelib, bizlar bilan uchrashgan edi. Ular bizga sizlarning maktabdagi o'quvchilar bak uchiq xat yozadi. Bizg'o mush kunigacha tekshirildi deb tamig' besib avativerdik. Lekin bizdan boshqalarning qo'lga tushib qolsa, u chog'da yaxshi bo'lmaydi. Vallahi deb qo'yinglar, diqqat qilsin, degan edi, dedi. Ablis, rost bir narsa. Bugun men Ziyo Samitga yozgan xatni beribla kechiktirmay, Ziyo Samitning o'z qo'liga topshirib berganligini xabar topdim. Lekin uningdan mush kunigacha biror uchur kelmadi, dedi. Qimmatli radio anglag'uchilar, bu tarixiy aslimaning davomini keyingi qadamliq roman anglish saytimizda huzuringizga sunamiz. Diqqatda bo'lganingizga rahmat. Xayr xo'sh, Xudoga omonat.